Uchburchak medianasi xossalarimiz. Xo'sh, bugungacha demak uchburchakning basic trissasi hamda balandligining xossalarini ko'rib chiqdik va nihoyat medianasini ham o'rganamiz. Xo'sh, uchburchak medianasi nima o'zi? Uchburchak medianasi bu uchburchakning ixtiyoriy uchidan chiqib, ya'ni ixtiyoriy uchidan chiqib, o'sha qarshisidagi tomonni teng ikkiga bo'luvchi, ya'ni mana bu masofamiz 19 deydigan bo'lsak, 20 deydigan bo'lsak, misol uchun 10 va 10 bo'lgan teng kesimlarga ajratadi. Ya'ni qarshisidagi uchburchak tomonni teng ikkiga bo'ladi. Uchidan chiqib qarshisidagi tomonga keladi. Demak, bu mediana bo'lar ekan. Keling, demak, bu tomonni A, bu tomonni B, bu tomonni C deb belgilaydigan bo'lsak, mana bu kesmani, demak, odatda MC deyishimiz mumkin. Ya'ni C tomonga tushirilgan mediana degan ma'noni anglatadi. Demak, bu tomonni kesmalar teng ikkiga bo'linganda shu orqali quyidagicha belgilashimiz mumkin. Ana endi, xo'sh, uchburchak medianasi uzunligini, demak, xuddiki qolgan bistris hamda balandlikka ko'ra ixtiyoriy uchburchakning medianasi uzunligini topishimiz mumkin. Ya'ni MC bu yerda nimaga teng bo'lar ekan? 1 taqsim 2, 2 A kvadrat qo'shilgan 2 B kvadrat minus C kvadrat bo'lar ekan. Ildiz ostida hammasi ifodada. Ildiz ostida bo'ladi bularning barchasi. Xo'sh, qanday qilib eslab qolishimiz mumkin? Bu C tomonga tushirildimi? Demak, qolgan tomonlar kvadratlar yig'indisini ikkilangani va C o'sha tomonga tushirilganiga o'sha tomonni ayirib tashlaymiz. Bu shunchaki ixtiyoriy uchburchakda mediananı topish formulasi deyishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, mediananing yana qanaqa xossalari bor? Xossalaridan biri bu kesishish nuqtasida uchidan boshlab hisoblaganda 2:1 nisbatda bo'linadi. Buni birinchi deb qo'yishimiz mumkin, buni ikkinchi deb. Demak, 2:1 nisbat. Hozir nima ma'noni anglatishini ko'rsatamiz. Demak, medianalar kesish nuqtasi og'irlik markazi deyiladi. Demak, fizikada o'tgan bo'lishingiz mumkin. Og'irlik markazi, hay, unga to'xtalib o'tmaymiz. Shunchaki, agar og'irlik markazi deb ko'rib qolsangiz misollarda, bu medianalar kesish nuqtasi degan ma'noni tushunib ketavering. Mana shu markaz, demak, odatda G harfi bilan belgilanadi medianalar kesishgan nuqtani. Va mana bu nuqtani qanaqadir C va B hamda A, demak, ya'ni uchlarni mos ravishda belgilab olaylik. Ana endi aytamiz, qarang. Mediana, medianalar kesish nuqtasida uchidan boshlab hisoblaganda 2:1 nisbatda bo'linadi. Ya'ni mana bu masofani CG masofani GC masofaga bo'ladigan bo'lsak, ya'ni qaraymiz. CG masofani, CG masofani agarda GC masofaga aniq yo'q, kechirasizlar. Nima sabab ikkita bir xil harflar bilan belgilab qo'yamiz? Buni keling, demak, qanaqadir L nuqta deylik. L nuqtada kesishdi. Bundan keladi, demak, GC emas, demak GL deyishimiz kerak bo'ladi. Demak, CG masofani GL ga bo'ladigan bo'lsak, 2:1 nisbatda bo'ladi. Ya'ni bizga agar aytilgan bo'lsa, mana bu masofa nechiga 6 ga tengligi berilgan bo'lsa, demak 6 ga, agarda C ga 6 ga teng bo'lingan bo'lsa, shu mediana uzunligini toping deb berish mumkin. Qanday ishlaymiz? Xo'sh, agarda bu 6 ga teng bo'ladigan bo'lsak, o'rniga qo'yib boradigan bo'lsak, C ga 6 bo'lsa, 6 taqsim GL teng bo'ladi 2 taqsim 1. Bundan GL ni topadigan bo'lsak, GL barobar 3 ligi kelib chiqadi va 3 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsak, 9. Demak, mana shu CL mediana uzunligi 9 ga teng deb javob berishingiz mumkin bo'ladi. Shunchaki bu oddiy misol bo'lyapti. Odatda hozir misollarda yordam bermaydiganda bo'lishi mumkin. Agarda ko'proq misollar ishlab ko'radigan bo'lsangiz, bu xossa, ya'ni 2:1 nisbatda bo'linish xossasi juda foydali ekanligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ayniqsa uchburchak yuzasiga doir misollar ishlasangiz, bu juda ham foydali bo'ladi. Xo'sh, bu ikkinchi xossasi ekan. Bu umuman olganda hamma uchburchak ular uchun, demak, uncha ko'p xossaga ega emas, faqatgina xususiy hol, demak, ya'ni qanday xususiy hol? To'g'ri burchakli uchburchakda medianaga qaraymiz. To'g'ri burchakli uchburchakda gipotenuzaga tushirilgan mediana, gipotenuzaga tushirilgan mediana gipotenuzaning yarmiga teng, ya'ni mana masofa C taqsim 2 bo'ladi. C taqsim 2, ya'ni gipotenuzani odatda C bilan harf bilan belgilaymiz va C taqsim 2 kesmalarga ega bo'ladi va xuddi shu mediananing uzunligi ham C taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni MC teng bo'ladi C taqsim 2 da. Bu to'g'ri burchakli uchburchakda ekan. Bu 3-chi xossa deyishimiz mumkin. Shu bilan, demak, mediana xossalari tugadi. Agar xo'p, 4-chi xossani ham yozib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni nima? Bu to'g'ri burchak, ya'ni teng tomonli uchburchakda, teng tomonli uchburchak deyishimiz mumkin. Mana yozib qo'yaylik. Teng tomonli uchburchakda mediana basic trissa hamda balandlik, hamma uzunliklar bir xil, ya'ni mediana, xo'sh, balandlik hamda basic trissalar uzunliklari bir xil bo'ladi. Ya'ni A ildizda 3 taqsim 2 ga teng ekan bu
teng tomonli uchburchakda, ya'ni teng tomonli deganlik hamma tomonlari o'zaro teng bo'lgan uchburchakda ekan. Xo'sh, shu bilan uchburchak medianasi xossalari mavzusi tugadi. Biz demak uchburchak demak elementlarini deyarli tugatib bo'ldik. Ya'ni xo'sh, elementlar deganimizda biz medianasi, bistresiyasi hamda uning balandligi ularni nazarda tutdik. Undan keyin esa uchburchak yuzasini o'rganamiz. Undan keyin esa uchburchak o'xshashliklarini va hokazo, demak o'sha kitobdagi mavzular ketma-ketlikda o'rganib beramiz. Shu bilan bugungi darsimiz tamom.